Men turgan joyda bundan 3 oy avval mutlaqo boshqacha manzara hukmron edi. Odamlar gavjum, xaridorlar ko'p. Bugun esa bu yerda deyarli hech kimni uchratmaysiz. Bugun O'zbekiston ko'chalari yana jonlana boshlagan bo'lsa-da, 3 oy avvalgi manzarani hozirgisi bilan solishtirish qiyin. Iqtisodchilarning fikriga ko'ra, O'zbekistonda o'tgan 3 oy davomida yuzlab bizneslar jiddiy zarar ko'rgan. Ayrim do'konlar va shirkatlar kasodga uchragan. Endi pandemiya holati juda ham bir salbiy desa bo'ladi. Mana 2 oy bo'ldiki, hammamiz karantinga kirib ketganmiz. Daromadlarimiz to'xtagan. Hech qanday bir ertangi kun bo'yicha bir aniqlik yo'q, lekin shu darajada baribir xarajatlarimiz to'xtamagan. O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar soni boshqa mamlakatlarga nisbatan rasman oz. Ammo karantin va cheklovlar mamlakat iqtisodiyotiga allaqachon zarar yetkazib ulgurdi. O'zbekiston xalqi esa o'tgan qariyb 30 yil davomida nochorlik qariga uloqtirilgani hech kimga sir emas. Bu davr ichida shakllangan va keng quloch yoygan korrupsiya va kadrlar yetishmovchiligi bugungi kunda ham eng dolzarb masala ekanligini koronavirus yana bir bor ko'rsatib qo'ydi. Dunyoning hatto eng ilg'or davlatlari tibbiyot tizimlari ham koronavirus oldida ojiz qolgan. Xo'sh, O'zbekiston tibbiyoti bu pandemiyaga qanchalik tayyor edi? Virus pandemiyasiga O'zbekiston tibbiyot tizimi tayyorgarlik bilan keldi deb hisoblasak bo'ladi. Chunki karantinni juda qattiq e'lon qilinishi va tez orada kasalxonalarning qurilishi va aholiga yordam berish, işte karantin vaqtida ishsiz o'tirgan odamlarga ishi yo'q mablag'lardan yordam berish tizimini O'zbekistonda men o'ylayman bir yetarli darajada uyushtirilgan edi. Buning natijasida shu O'zbekistondagi kasallarning soni ham shu boshqa davlatlar bilan solishtirganda ancha kam bo'ldi. Bu tizimni men albatta uni yaxshilashga harakat qilish kerak, lekin bu masalada O'zbekiston bir o'zini bir talab darajasida bo'ldi deb hisoblayman. 30 yildan so'ng rasmana iqtisodiy islohotlar yo'liga tushgan va rivojlanayotgan davlatlar qatoriga qo'shilgan O'zbekiston uchun koronavirus jiddiy zarba bo'lgani aniq. Mamlakatning ishga yaroqli 2 milliondan ortiq fuqarosi esa Rossiyada mehnat qiladi. Koronavirus Rossiya iqtisodiyotiga ham ta'sir qilmay qolmagan. Buning ortidan Rossiyada ishlayotgan mehnat muhojirlarining daromadi keskin tushib ketgan va O'zbekistonga 100 millionlab dollarning kirib kelishi to'xtab qolgan. Moskvadagi hamkasbim Sohiba Hayot O'zbekiston iqtisodiyotining jon tomiriga aylangan mehnat muhojirlari haqida. Avaz aytganingiz kabi millionlab o'zbekistonlik muhojirlar qonuniy va noqonuniy mehnat qilayotgan Rossiya ham koronavirus balosi qarshisida ojiz qoldi. Dunyoning eng qudratli mamlakatlaridan biri bo'lgan Rossiya tibbiyoti ham pandemiya yukini ko'tara olmadi. Davlat prezidenti Vladimir Putin mart oyidan beri Rossiya koronavirusni 2-3 oyda yengadi deya bot-bot ta'kidlab kelmoqda. Ammo mamlakatdagi bugungi holat, bugungi vaziyat Rossiyaning koronavirusga tayyor bo'lmaganini ko'rsatmoqda. Rossiya tibbiyoti qanchalik muammoga yuz tutgan? 300 mingga yaqin virusga chalinganlar qayd etilgan bu mamlakatda 50 ga yaqin shifoxonalar davolanish uchun ajratilgan. Ularda virus yuqtirgan bemorlar uchun 140 mingdan ziyod joy o'rinlari bor. Tibbiy anjomlar, dori-darmonlar, nafas apparatlari tanqisligi yuzaga kelayotgani ma'lum qilinmoqda. Ayniqsa, pandemiya eng ko'p tarqalgan poytaxtda shifokorlar yetishmasligi kuzatilmoqda. Yanvar so'ngida ilk uchqunni qayd etilgan bu mamlakat 3 oyda virusga chalinganlar soni jihatidan Rossiya dunyoda 2-chi o'ringa chiqdi. Tahlilchilar koronavirus Rossiya iqtisodi uchun jiddiy zarba bo'layotganini ta'kidlashmoqda. Bu esa mamlakatda mehnat qilayotgan millionlab o'zbekistonlik, tojikistonlik, markaziy osiyolik mehnat muhojirlariga ham o'z ta'sirini o'tkazdi. 26 martda e'lon qilingan ma'lum muddatli mehnat ta'tili va o'zini yakkalash tartibi natijasida ularning ish joylari yopildi. Minglab mehnat muhojirlari ishsiz qolishdi. Natijada migrantlar pulsiz, tang ahvolga tushib qoldilar. Vatanlariga pul yuborish to'xtadi.
Dar haqiqat, xorijdan kirib keladigan pullar O'zbekiston uchun muhim hayotiy ahamiyatga ega va ko'plab oilalar asosan shu pullar bilan tirikchilik qiladi. Hamkasbim Sohiba Hayot ta'kidlab o'tganidek, koronavirus pandemiyasi O'zbekistonga kirib keladigan pullarning asosiy manbasi bo'lmish Rossiyadagi mehnat muhojirlari hayotiga ham o'z ta'sirini o'tkazmay qolmagan. Buning oqibatini esa Markaziy bank hisobotida ham ko'rish mumkin. O'zbekiston Markaziy bankining aprel oyidagi hisob-kitoblariga ko'ra, joriy yilning mart oyida O'zbekistonga xorijdan 296 million AQSh dollari kirib kelgan. Bu esa fevral oyidagi pul o'tkazmalarga nisbatan 23%ga kamroqdir. Ayni vaqtda esa xorijdan kelayotgan pullarning kamayishi mehnat muhojirlarining O'zbekistondagi oilalari hayotiga qanday ta'sir qilayotgani to'g'risida aniq rasmiy ma'lumotlar mavjud emas. Ayni paytda iqtisodiy tahlilchilar Rossiyaning iqtisodiy ahvolini o'ta salbiy deya baholashmoqda. Eng muhimi, Rossiyada bo'layotgan voqealar Markaziy Osiyo mamlakatlari, ayniqsa O'zbekiston va Tojikiston uchun bevosita o'z ta'sirini o'tkazadi. Bu iqtisodga mehnat muhojirlarining ulushi bilan bog'liq. O'zbekistonning 500,000ga yaqin, Tojikistonning esa 1 milliondan ziyod fuqarolari Rossiyada mehnat qilishmoqda. Ular pandemiya inqirozi ortidan oilalariga pul jo'natmay qo'yishadi. Rossiya Markaziy banki ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi 2 oyda mamlakatdan Markaziy Osiyo davlatlariga pul o'tkazmalari keskin kamayib, Rossiyaga kirishi ortishi kuzatilgan. Vaziyatning bu zaylda davom etishi Rossiyaning yaqin kelajagi uchun nimani anglatishi mumkin? Rossiya O'zbekistonning tabiiy gazini reeksportyori ekanligi ma'lum, ya'ni Rossiya O'zbekistondan gaz sotib olib, uni tashqi jahon bozoriga sotar edi. Jahonda pandemiya sababli energiya zaxiralariga nisbatan talab keskin tushib ketganligi sababli va yilning boshidan beri jahon gaz narxining ham keskin ravishda tushib ketganligi sababli Rossiya O'zbekistondan gazni birmuncha oz sotib olishni boshlaydi, sotib olyapti. 2020 yilning oxiriga kelib taxminan bo'yicha 2019 yilga nisbatan bu xarid gaz eksporti taxminan 40%dan 70%gacha tushib ketadi deb o'ylayman. Rossiya aholisi daromadining keskin tushib ketishganligi sababli, shuningdek o'zini ixotalash sababli, shu choralari kiritilishi sababli 2020 yili Rossiya aholisi daromadi tushib ketishi sababli, undan tashqari yana valyuta kursini ham 2000 yilning boshidan beri 20%ga tushib ketganligi O'zbekistondan boradigan qishloq xo'jalik va tekstil mahsulotlariga nisbatan talabni ham qisqartirib yuboradi va taxminim bo'yicha tekstil va qishloq xo'jalik mahsulotlarining hajmlari Rossiyadan 20-30%ga qisqarishi mumkin yilning oxiriga kelib. Mehnat muhojirlarini pul o'tkazmalariga keladigan bo'lsak, shu pandemiya sharoitida kiritilgan o'zini-o'zi ixotalash choralari, ish joylari qisqarishi sababli yilning boshidan beri rublning dollarga nisbatan kursi 20%ga qisqarib ketganligi sababli O'zbekistonga muhojirlardan pul o'tkazmalari 30%dan 50%gacha qisqarib ketilishi kutiladi. Import to'g'risida gapiradigan bo'lsak, O'zbekiston Rossiyadan asosan uskunalar, mashina uskunalari va metal mahsulotlari sotib oladi. Ular asosan ishlab chiqarishning uskunalarini yengillash va yangi ishlab chiqarishlarni joriy qilish uchun sotib olinadigan uskunalar edi. Metal mahsulotlari esa asosan bu qurilish uchun ketadigan material bo'lib, 2020 yilda import hajmi bir oz kamaysa-da, lekin mana shu strukturada qoladi va oziq-ovqat mahsulotlari importi ham 2019 yil darajasida bo'ladi. Eng rivojlangan davlatlar ham koronavirus pandemiyasi iqtisodiyotga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatishi, moliyaviy inqirozlar muqarrar bo'lib qolganini aytib, xavotirga tushib qolgan. Pandemiya O'zbekiston iqtisodiyotiga qanday ta'sir ko'rsatadi?
Albatta, karantin davrida ko'p korxonalarni ishini cheklab qo'yildi. Asosan men o'ylayman, mana bu xizmat qilish sohasida transport, oshxonalar, restoranlar va turizm sohasi shu mana bu karantin vaqtida juda katta yalpi ichki mahsulotga qo'shadigan ulushdan ajradi. Lekin O'zbekistondagi bu turizm, shu xizmat qilish sohalari boshqa Yevropa davlatlariga nisbatan kamroq bo'lgani uchun bu iqtisodiyotimizga ham kamroq ta'sir qildi. Shuning uchun mana bu xalqaro valyuta jamg'armasi, Osiyo taraqqiyot banklari O'zbekistonning yalpi ichki mahsulotini kamayishini balkim 1-2 foizga faqat kamayishi mumkin deb taxmin qilinyapti. Men o'ylayman, biz bu karantindan chiqqandan keyin 3-4 oyda O'zbekiston o'zini ahvolini yaxshilab oladi va iqtisodiyotda qo'yilgan maqsadlarga erishadi. Koronavirus pandemiyasining O'zbekiston iqtisodiyotiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatayotganini hech kim inkor eta olmaydi. Buning ustiga koronavirus balosidan avval O'zbekiston iqtisodiy rivojlanish yo'liga endigina tetapoya bilan kirib kelayotgan va iqtisodiyotini isloh qilayotgan edi. Tahlilchilarga ko'ra, bu yo'l oson bo'lmaydi. O'zbekiston koronavirus bilan birgalikda 30 yil davomida shakllangan va keng ildiz yoygan korrupsiyani ham yengishi zarur bo'ladi.